assalomu alaykum yana bir bor hurmatli aziz o'quvchilar hurmatli uh, multilevel o'rganayotgan do'stlar demak bugun sizlar bilan nasib bo'lsa yana o'sha темный şey, fonda video darsliklarimizni davom ettiramiz va sizlar bilan ko'rib chiqadigan uh, video darsligimiz nasib bo'lsa inshaalloh listening part 4 bo'yicha ya'ni ko'pchilik uchun qiyinchilik va ba'zilar uchun oson tuyulgan bu map ya'ni o'zbekchasiga xarita sizlar bilan birgalikda to'liq tanishib qanaqa yo'llar qanaqa usullar nimalarda xato qiladi abituriyentlar umuman olganda abituriyent deyishga o'rganib qolganman xafa bo'lmaysizlar nomzodlar ya'ni o'sha imtihonga kiruvchi nomzodlarimiz asosiy qiladigan kamchiliklari va nimalarga e'tibor berish kerakyu kerak emasliklari bugun xullas darsimiz bomba bo'ladi da xudo xohlasa undan avval bitta layk like, va kanalga obuna bo'lishni unutmang iltimos bizlarni qo'llab quvvatlab kommentariya bo'lsa ham yo'q demayman demak mahkam o'tirib joylashib olinglar hurmatli o'quvchilar demak sizlar bilan bugun level listening part for by the way its map Listening part epatfo map types of maps demak listening part to'rtinchi qismidagi map o'z uh, ichiga juda ko'p maplarni oladi ya'ni bitta turda bo'lmaydi har xil maplar bo'lishi mumkin har xil mavzuga oid har xil bir yo'nalish uh, joylashuv umuman olganda uh, maqsadi har xil bo'lishi mumkin maplarni shahar ne berishi mumkin qishloq ne berishi mumkin qanaqadir yo'lni bo'yini berib qo'yishi mumkin yokida umuman olganda buni turlari ko'p endi har qanday mepni turiga tushib qolgan taqdiringizda ham sizni albatta qutqarib ketadigan asosiy buni nimalari bor o'zini kerakli bo'lgan amalda qo'llanilishi shart bo'lgan unsurlari bor ho'p undan avval meplarni turini ko'rib chiqaylik hurmatli azizlar hozir ko'rsataman sizlar uchun diqqat qilamiz demak dastlabki map turimiz hammaga etib borayotgan bo'lsa kerak ho'p sizlarga deyarli 25 xil map turini ko'rsataman e'tibor beramiz ho'p aziz o'quvchilar demak hammasini ko'rib chiqdik ichida juda ko'pini siz ishlagansiz bilasiz va yangilari ham bo'lishi mumkin siz uchun terib chiqilgan maplar hurmatli o'rtoqlar mana ko'rib turibsizlar qanaqadir tog'larda yokida binoni ichida maktabni ichida bo'lishi mumkin shaharna ichida bo'lishi mumkin yokida qanaqadir bir tashkilot davlat muassasalarida bo'lishi mumkin maktabda kollejda universitetda xullas umuman olganda bankda har xil holatlarda berib qo'yilishi -e mumkin azizlar yani endi bizga har bittasini umuman olganda ishlashni usullarini yo'nalishlarini birgalikda ko'rib o'tish uchun asosiy kerak bo'ladigan -e narsalarimiz bor demak masalan mana bu demak bu tushgan mep turi hisoblanadi diqqat qilamiz demak hurmatli do'stlar dastlab mapda nima qilamiz Xo'p. diqqat qilamiz demak do'stlar avvalambor ingliz tilida aytib o'tganimdek demak 4 ta qobiliyat bo'yicha ham bizda grammatika va so'z boyligi bo'lishi shart so'z boyligi sizni listening eshitganda tushunishlikka yordam bersa reading o'qiganda tarjimaga speaking gapirganda so'z kelishiga so'zlarni birgalikda bir biriga moslab ketishga yordam bersa umuman olganda gapirishga writingda yozishga demak bu so'z nima ekan men bitta narsani aytib o'tganman offlayndagi onlayndagi o'quv kursimdagilarga bu narsani noto'g'ri tushunmanglar qaysidir ma'noda bu insonni mnemonik jihatidan ya'ni xotira jihatidan juda yam yaxshi ta'sir qiladigan usul hisoblanadi ya'ni ingliz tilidami rus tilidami o'zbek tilidami umuman olganda har qanday til yoki fanda bilim asosiy sizni qulog'ingizga kirishi ya'ni kim esdan chiqmasligi faqat bitta yo'l bilan ya'ni bu sizni qanaqa hissiy qobiliyat tuyg'u bilan o'rganayotganligingiz yokida uni qaysi holatda siz o'zlashtirayotganligingizni o'z ichiga olib ketadi ya'ni qaysidir ma'noda inson o'zini his tuyg'usi bilan umuman olganda bilimga nisbatan his tuyg'usi bilan o'rganilsa u hech qachon esdan chiqmaydi endi buni aytishimdan maqsad hurmatli aziz do'stlar demak har bitta qobiliyatni o'ziga yarasha nimasi bor yo'nalishi uslubi rivojlantirish va yuqori pallaga erishishni o'zini nimasi bor albatta yo'sini bor endi o'shanga e'tibor beramiz hurmatli aziz do'stlar demak sizda grammatika va so'z boyligi ikkalasi yaxshi bo'lsa demak qolganini eplasa bo'lar ekan to'rtta qobiliyatga ham bu narsa suv bilan havoda kerak dastavval noto'g'ri tushunmanglar deganimni sababi offlayn onlayn kursimdagilar gapni oxiriga yetkazib qo'yay demak men ingliz tilini grammatikasini qurolga o'xshataman demak avtomat yoki miltiq umuman olganda qandaydir qurol bu qanaqadir narsaga targ'ib qilish emas sizlarni bu sizlarni ongilaringdan meni darsligim umuman olganda meni o'zim level teacher bo'lib chiqqan akkauntim to'laqonli kolu, onglaringda qolish maqsadim ho'p demak ingliz tili grammatikasini qurol deb oladigan bo'lsak so'z boyliklari bu o'q ingliz tili javhasi dunyodagi bu nima bu jang bu urush ho'p endi ingliz tilini ichiga kirdingiz jangga kirdingiz sizga nima kerak qurol kerak inglizlarni ichiga qo'yib yubordi sizni endi sizga qurol kerak qurol nima grammatika ho'p endi grammatika zo'r qurol zo'r eng zo'r qimmat avtomatni olib olgansiz endi sizga lekin o'q yo'q bitta ham bu degani so'z boylik yo'q ho'p so'z boylikda yodladingiz va siz qurolga o'qni qo'ydingiz endi so'z ham grammatika ham ya'ni qurol ham o'q bo'lgandan keyin endi uni faqat to'g'ri octish kerak to'g'ri othish degani nima to'g'ri praktis qila olish o'ylaymanki to'g'ri tushundinglar bu hech qanaqa bir sizlarni yomon narsaga cjorlash emas faqat bu narsa umrlaringni oxirigacha esdan chiqmaydi bu narsani menga hech kim misol keltirmagan men faqat o'quvchilarni ongida umuman olganda plyus ma'noga nisbatan minus ma'no ko'proq qoladi mnemonik jihatdan shuni hisobiga shu narsani misol keltirib o'tyapman ho'p demak mavzudan chetlashmaymiz shuni hisobiga grammatika va so'z boyligi yaxshi bo'lsa inshaalloh to'rttala qobiliyatlaring ham faqat va faqat ishlash yuzasidan ya'ni praktis yuzasidan o'sadi va muntazamlik bilan ho'p demak mepga qaytadigan bo'lsak hurmatli aziz do'stlar har qanday mepda o'ziga yarasha qandaydir bir joylar yo'nalishlar joy nomlari yo'llar umuman olganda dastlab nimasini o'qiymiz biz dastlab uni hiding ya'ni sarlahasini o'qib olamiz ho'p mana bu yerda o'n beshdan yigirmagacha demak nomlari the reynolds house the Dome museum a, contemporary art gallery warner gallery demak bu yerda mana shu o'n beshdan yigirmagacha bo'lganini biz topishimiz kerak ekan shu yerda qayerda joylashganligini demak mapga tushdik mapga tushdik mapga tushganimizda bizga dastlab nima kerak video darsligimiz uzun bo'lishi mumkin iloji boricha yaxshilab o'tirib tomosha qiling xudo xohlasa hamma uchun manfaatli bo'ladi ho'p demak e'tibor beramiz hurmatli aziz do'stlar Uh, dastlab bizga mepga tushgandagi holatda ifodalab beraman keyin nimadan topishdi ifodalab beraman demak mebga tushdik tasavvur qiling shu partor qo'limda turibdi mep ketyapti bizga o'ttiz sekundgina vaqt beradi tahlilga undan bir sekund ham oshiq bermaydi ho'p demak mepga tushganimizdan keyin сразу biz nimalarni olamiz aniq ko'rsatib ketilgan joylashuvlarni srazi tagiga chizasizmi dumaloqqa olasizmi yani, bo'yab tashlaysizmi ko'rinsin lekin bo'yab tashlasiz bo'yab tashlamanglar juda umuman olganda mana shularni asosiy signal qilib olasiz bank bankro city rout public gardens uh, crowley road station square demak umuman olganda mana shu oltitani biz asosiy signal qilib oldik endi dastlab bizni mapga olib kirganda siz bu yerdan kirasiz yoki bu yerda bo'lasiz shunaqa bir qandaydir signallari bilan dastlab qayerdandir olib kiradi bu tarafdan olib kiradimi bu tarafdanmi bu tarafdanmi bu tarafdanmi xolos ochiq tarafdan olib kiradi e o'rtasida ham aytib qo'yishi mumkin ba'zida sha yerda turibsiz shu yerga qarab yurasiz deb qo'yishi ham mumkin umuman olganda siz chalg'imasligingiz uchun nima qilishingiz kerak chalg'imasligingiz uchun dastlab listeningni boshidan umuman olganda e'tiborni buzib yubormang konsentratsiyani buzib yubormang endi hop map uchun kerak bo'ladigan so'zlar asosiy demak buni ro'yxatini men telegram kanalimga joylab qo'yganman rasmiy kanalda va yana sizlar uchun yana qaytadan tashlab qo'yaman описанiyada qoldiraman linkini bemalol telegram kanaliga o'tib tortib olaveasizlar demak noe northern, northern sauher western eastern, bo'lishi mumkin yoki uh, norts south west east demak shimol janub sharq g'arb o'zimiz har doimgidek bilib olamiz harflar turibdi demak a dan H ey gacha bo'lgan harflar uzr ha gacha. Xo'p, demak endi ikki xil usuli bor map ishlashni diqqat qilinglar ikki xil usuli bor bu ikki xil usul nima degani birinchisi so'z boyligi va grammatikasi yaxshi odam u insonga deyarli o'sha ikkinchi aytadigan usulim kerak lekin u mazmun jihatdan o'zi lii tushunib boradi-da. mazmun jihatdan ha makka yurdi makka yurdi metan burildi masalan mana y keyin qaytdi mana bu tarafga yurdi deb u tushunib boradi ya'ni voqelikni birdamlikda lesini eshitganda tushunib tushunib ularda xato deyarli bo'lmaydi hozir map birinchi chiqqanda haligi birinchi map bo'lgan eda o'tgan yillari bu yil boshida undan ko'pchilikka qiyin edi hozir deyarli qiyin bo'lmay qoldi bilmadim kam odam mida qiynalyapti spekerlarda ko'p muammo ekstraktlarda ko'p muammo bo'lyapti xudo xohlasa keyingi darsliklarimizda ekstraktlarda ham to'liq ko'rib o'tamiz ho'p demak ikkinchi usulda aytay demak so'z boyligi kam va ya'ni birinchi usul o'zi aytib o'tishim shart emas chunki birinchi usuldagilar o'sha işte so'z boyligi va grammatikasi yaxshilar ular agar ishlagan bo'lsa o'zi mazmunni tushunadi qaysi tarafga yo'nalish yuryapti qaysi tarafga o'shani biladi endi so'z boyligi kam va umuman olganda signallari bilan urib ketadiganlarimiz bor bularga o'rgatmasak bo'lmaydigan bu ma'lum bir qoidalar mavjud de hurmatli o'rtoqlar demak men hozir kompyuterdan sizlarga bitta narsani qo'yib beraman mana shu signallarini olib asosiy signallari bular mepning asosiy signallari ho'p Demek, to from qilib qo'yganimga ikkilanmang bular qo'shimchalar asosiylari o'rtada demak right left north, south west east uh, nort east south east nort west south west south west uh, noth wor yoki sm bo'lib qolishi mumkin Southward, yoki sm bo'lib qolishi mumkin westwords s bo'lib qolishi mumkin endi eastordda s bo'lmaydi -bu -de. demak buni tarjimalarini mana diqqat qilinglar demak mana shu to qo'shilsa o'nga bo'ladi o'zi o'ng degani to qo'shilsa ga from qo'shilsa dan ikkovi ham qo'shilmaydi bittasi olinadi demak to qo'shilsa chap o'zi chap to qo'shilsa chapga from qo'shilsa chapdan to qo'shilsa demak shimolga from shimoldan o'zi shimol xullas buni vaqt o'tkazmaylik hammasini nima qilamiz buni yozib tashlab qo'yaman yozib olishingiz shart emas pdf ni xohlasangiz chiqarib oling umuman olganda buni yodlab olamiz mana ularni kimlardir ko'rmagan bu tarafdagia nima ekan deb bular ham keladi kelmaydi emas keladi mana bu yerdagi demak bizni mapimizda mana turibdi dastlab aytadi shimoliy sharqiy deb qo'yish mumkin qaysidir ma'noda yoki janubi uh, g'arb deb qo'yish mumkin umuman olganda qaysidir burchakda aytib qo'yish mumkin o'sha holatda siz ikkai ikki chalg'aysiz o'sha holatda bu yordam beradi sizga bunday odlavla hech qachon sizga kamlik qilmaydi yetarli darajasini olganman chunki shu paytgacha bo'lgan praktislardan uh, yig'ilgan asosiy signallar va yana bitta signalimiz bor bu undan ham kuchli darajada signal ya'ni bular undan ham ko'p ishlaydi ho'p demak bu yerdagi ingliz tilida eng ko'p foydalanadigan predloglar hurmatli o'quvchilar yetmishta predlogdan tuzilgan o'zimni demak materialim yetmishta uh, predlog ichida ishlaydiganlari metda keladiganlarini sizlarga belgilab beraman va uh, diqqat qilinglar bitta shu bilan emas yana aytib o'tadigan narsalarim bor ho'p demak o'rtoqlar about so'zi keladi atrofida atrofiga bo'ylab degan yoki u -e, yoqdan -e, bu yoqqa degan holatda about kelgan va keladi demak biz bemalol aboutni olib keta olamiz keladiganlar qatori qo'shib birinchisi demak abov keladi ustida yuqorisida de, uzra degan holatda across eng ko'p keladigan menimcha uh, p hisoblanadi across ho'ndalanga to'g'ridan to'g'ri doğru. umuman olganda narigi tarafida ma'nosida ko'proq ho'p demak after keladi masalan after this room shu xonadan keyin after this building deyish mumkin after the building uh, after the school after the uh, point birorta manzildan keyin umuman olganda after ko'p keladi Xo'p, against qarshisida qarshi keladi Along, among bular juda ko'p keladiganlar Along bo'ylab masalan bu fe'llar bilan moslashib keladi masalan uh, you need to go along the school maktab bo'ylab yurishingiz kerak degan narsa kelib qolishi mumkin ko. o'sha holatda uh, along. Xo'p, among orasida endi among the market and Uh, school deyish mumkin masalan maktab va marketni orasida mon keladi between bor bunga you know, sinonim hozir unga ham kelamiz around demak around ham juda ko'p keladi turn around deydi buni pastida demak as bu ikkalasi ham felda ishlatiladi ko'proq ya'ni as you are walking as you walk ya'ni yurayotgan paytingda Uh, vaqtida onda degan ma'noda ishlatilinadi işte hurmatli azizlar demak yana pastatib o'tamiz at artikli keladi at school uh, at street at bastop umuman olganda juda ko'p holatda dana bildiradi ichidaligini bildiradi before oldin keladi before yetib bormasingdan oldin yetib borishingdan oldin uh, yoki Ama o günde kuruşini aldın, tapşini aldın. Bu da fiiller bile Before you find the point of your uh, definition. Dip açım kon. Ama o günde. Yok okay, destination. Hop. Demek behind. Arkada. Çünkü çok kere behind. Behind the school. Behind the shop. Behind the building. Behind the uh, reception. Behind the bridge ko'prikdi orqasida orqada Xo'p, below pastida ko'p keladi Daraxt pastida deydi umuman olganda de. mana orqasidan ham daraxtni orqasida deyishi mumkin benet ostida beay yonma yon mana shu yuqorida aytib o'tganim qaysini keladi degan bo'lsam belgilab ketinglar o'zingiz uchun yodlaysizlar bu narsani Tushunyapsizmi? bu grammatikasi beton odamga ham grammatikasi past odamga ham kerak Xo'p, mana between o'rtasida manu bu tarafda aytib o'tganimiz bor ediyu among amongdan ham ko'ra between nihoyatda no ko'p keladi hurmatli azizlar demak between juda anaqa klish so'z ya'ni chiqqan juda ko'p ishlatiladigan hop beyon orqasida keladi but uh, ammo lekin biroq demak bu zidlov umuman olganda bizga zidlikni berib qo'yadi unfortunately but without not in uh, atall bular umuman olganda hammasi minus ma'no yasaydi va sizni uh, o'shaga kirmang degan ma'noni berib qo'yishi mumkin masalan biror narsani qanaqadir uh, manzil so'radingiz bitta binoni ichiga kirdingiz deydda but deydi you can't find it yo you couldn't find it sen uni topolmading desa bo'ldi уже siz agar olib qo'ygan bo'lsangiz xato olasiz demak u chiqish kerak boshqa joyga borish kerak o'shani hisobini oling zidlov bog'lovchilari har doim har doim va yana har doim sizni xato qilishingizga asosiy omil bo'lib xizmat qiladi zidlov bog'lovchilari ya'ni u qilmagin deydi ya'ni kirmagin o'sha javobni olmagin degani наоборот sizga plyus beriladigan mana shu qolgan ko'rib chiqqan bog'lovchilarimiz bular nima ekan sizni faqat javobni topishingizga yordam beradi bular наоборот o'sha javobdan qochishingiz kerak Xo'p, by juda ko'p keladi yonida da, dan tomonida bu mukammal berib o'tilgan hamma ma'nolari ba'zilar bunaqa ma'nolari ham bormi bormikan deyishi mumkin albatta bor Despite ga qaramay masalan biz aytishimiz mumkin qanaqadir vaziyatga qaramay sen u manzilga yetib borishing kerak edi yoki yetib bording umuman olganda shunday vaziyatlar bo'lib qoladi meplarda ham masalan o'rtog'ingiz bilan qidirayotgan bo'lishingiz mumkin mepda o'zingiz qidirayotgan bo'lishingiz mumkin yo birorta oila a'zoingizni qidirayotgan bo'lishingiz mumkin mep faqat bitta nima desam bo'ladi qaranglarda bitta narsani bilinglar mep faqat bu manzil qidiradi degani emas birorta insonni qidirishingiz ham mumkin manzilni şey qidirishingiz ham mumkin yoki qandaydir de, narsani qidirib qolishingiz şey ham mumkin mashina bo'lishi mumkin yoki qanaqadir o'sha uydi ichidagi bir objekt umuma olganda shu narsani qidirishingiz şey mumkin hushyor er bo'ling m qanaqa um turi tushishini imtihonda demak tahlil jarayonida ko'rasiz qanaqa turi tushishi o'sha pastidagi o'n beshdan yigirmagacha xullas qanaqa sonda bo'ladigan bo'lsa praktism um imtihondan beriladi o'sha pastiga qarab siz bilasiz nimani qidirishingiz kerak ekanligini ho'p demak down past tomoniga keladi uh, during keladi yurayotgan paytingizda during you are walking on the street ko'chada yurayotgan paytingizda davomizni deb uh, aytadi ho'p dan tashqari keladi for uchun keladi from dan keladi in inside into near bular hammasi keladi next eng ko'p keladigan next to next next to of keladi o'n keladi upaside qarama qarshisida menimcha juda ko'p duch kelganmiz its located the shop demak bu nimani ro'parasida do'konni ro'parasida joylashgan deb sizga bir qanaqadir variantlar aytib qo'yish mumkin osid nihoyatda ko'p keladi deyarli foiz ko'rganimizda de. sakson to'qson foizi -e. bir marta bo'lsa ham ishtirok etib ketadi bu hop out keladi outside keladi A, uh, demak o keladi uzra per yo'q per kelmagan plus kelmagan round keladi ga ke, salkam deyarli bu fe'l bilan kelganda sinonimroq bo'lib qoladi Demak, taxminan ma'nosi va bu fe'llar bilan keladi asosiy Xo'p, since dan beri keladi uh, then dan ko'ra dan ko'ra umuman olganda sinsni bilasizlar ma'nosini perfect zamon signali Aa, bu ham kelgan shuning uchun qo'shilgan bu yerga bir marta bo'lsa ham kelganlar qo'shib ketilgan azizlar bu yerda sru ko'p keladi sru go sru bo'lishi mumkin lok r bo'lishi mumkin yoki birorta ot bilan kiradiorg ya'ni ko'prik uzra bo'ylab orqasida orqali tilgacha keladi to toward ga gel, keladi gel, va bu yerda uh, e'tibor qilamiz under under the tree under the shop under nee uh, roof under the bridge juda ko'p keladi nimani tagida bo'lsa o'sha keladi under the building hop demak unlike unlike kelmagan yoki predlog ma'nosia qo'shilgan until kelgan up keladi with keladi wiz in keladi without keladi mana shu withoutni aytib o'tdim demak uh, bu minus yasaydi siz biror narsani masalan harakat sen uni aytish mumkin harakatsiz topding you have found it without trying ya'ni harakatsiz topding deb biror narsani aytib ketish mumkin chalg'itishga variantlar berib qo'yadi bu ham spikerdaqa ba'zi bir mana bu yerda yo'q binolar aytib ketadi ichida direktionga qarasangiz hop demak uchinchi bobga o'tadigan bo'lsak uchinchi qator ustun according to keladi ga qaraganda because of sababida tufayli keladi close to yaqinda yaqinida keladi hop except for yo'q bular kelmagan inside of keladi nimanidir ichida Uh, instead ofdan ko'ra near to next to bular juda ko'p keladigan yaqinida o'sha biror narsani yaqinida yaqiniga yoki o'sha narsadan keyin outside of ning tashqarisida uyning tashqarisida demak biror narsa joylashgan deb aytgan bo'lsa uh, masalan tree is located outside of home deb aytish mumkin hom uyning uh, tashqarisida de demak daraxt joylashgan deb o'shanda de sizga bir orientr berib ketadi orienter nimanihi bilamiz demak umuman olganda de bitta manzilni o'sha orientr orqali topib olamiz ho'p demak bu yerdagi qolganlari bitta in front of nihoyatda ko'p keladi qarshisida in spite of ham keladidan ko'ra va qolgani deyarli kelmaydi qaysini keladi degan bo'lsam xohlasangiz belgilab chiqing videoni ko'rayotganda siz esingizda qolsa o'zigiz buni ham ni tashlab qo'yaman kommentariyada описанияda qoldiraman ustiga shunday bossalaring o'zi kirib ketadi kanalga demak ko'rib chiqdik hurmatli o'rtoqlar grammatikasi yaxshilar ham grammatikasi pastroqlar ham umuman olganda bu hamma uchun kerakli ekan qisqa qilib aytganda tushunyapsizmi hamma uchun kerakli endi mana shu oltmish yetmishta predloklardan va mana bu yerdagi bular konkret kerakdigan narsa ertagidan tanlab ketdim shular keladi keladi lekin bular hammasi kelib qoladigan narsalar foizi darajasi yuqori ko'rib chiqqanimizdan ham ko'ra hop mana endi bularni hammasini yodlab bo'ldingiz sizni уже qo'lingizdamab turibdi endi qarang dastlab o'sha aytib o'tdim oltita directionda bu yerda umuman olganda yo'nalish location deylik shu narsani nima qilamiz ustiga chizib olamiz endi mapda yana sizga ishlash uchun kerak bo'ladigan fe'llar bor ya'ni bu fe'llar qanaqa fe'llar Xo'p, men aytib o'taman esimga kelganicha bu narsani ham ro'yxati bor chiqarib beriladi pdf kanalga tashlanadi bemalol ko'rib olasiz. demak eng oddiysi bu come va go ya'ni come, kelmoq masalan birorta joyga kelish yoki go borish ho'p face yuzlashasiz duch kelasiz Encounter, shu duch kelmoq yuzlashish ho'p demak walking deb aytdimu as you are walking as you walk Uh, as you walk, walk", walk", walk". demak bu yerda yana fe'llardan asl aytamiz birorta insonni aytishi mumkin kutubxona bo'lsa e, kutubxonada o'tiribdi deyishi mumkin setting so'zi ishlatiladi o'shanda va undan tashqari ho'p qanaqadir market kelib qolsa kimdirdi savdo qilayotganligini buy so'zi ishtirokida aytib ketish mumkin A... sell so'zi sotmoq buy sotib olmoq ho'p yana undan tashqari bizga kerak bo'ladigan asosiy fe'llar qaysi fe'llar biror narsani joylashganligi demak joylashganligi located situated degan so'zlar bilan eng ko'p uchraydigan so'zlar located situated <laughs> ho'p endi mana bu yerda bo'lsangiz masalan siz dastlab aytganda de, demak kirish qismida de. siz shu yerdasiz desa demak eshitib ketyapsiz siz shu yerdasiz desa go away, away. deb aytish mumkin umuman olganda ketaverasiz ketaverasiz keyin aytadi you encounter Crowley road and turn, turn right o'ngga burilasiz On deb aytadi o'ngga burilib yurganingizdan keyin demak bu yerda sizni adashtirish uchun yonboshiza deydi yokida nima deydi yonboshiza demaydida de. mana gacha olib kelib qo'yadi mana shu yergaca olib kelib qo'yadida endi ikkita işte yo'l paydo bo'ldi deb aytish mumkin masalan to'g'ri yursang o'ngga to'g'ri yursang d variantda qanaqadir bino lekin sizga bu chalg'ituvchi variant bo'lib qolishi mumkin ya'ni mana shu yerdagi binolardan bittasi bo'lishi shart aytiladi bu bilib qo'yinglar mepda mana shu binolarni nomi qanaqadir bir bekitilib ketilmaydi hurmatli o'rtoqlar shuning uchun ham oson bo'lib qoldi hozir berkitilib ketilinmaydi qanaqadir so'zlarni ichiga olib kirib ketilmaydi taniq aytiladi mana shu so'zlar beshta oltita variant aniq aytilganligi uchun faqat siz yo'qotib qo'ymasligingiz kerak eng asosiysi yo'nalishni yo'qotib qo'ymasangiz siz topa olasiz bu narsani yo'nalishni yo'qotdingizmi уже üzü... mana bu narsa baqa o'tib qolsa уже bo'ldi sizni javob aniq xato buyog'i man u olmaydigan uh, variantga mana uni olib qo'yishingiz mumkin mana buga mana buni olishingiz mumkin уже ketdi xuddi haligi titul bo'yaganda bitta variantni nето bo'yab qo'ysangiz hammasiga ta'sir qilgandek bu yerda ham bitta yo'nalishga adashdingizmi boshida oxirigacha adashi degani bu o'shani hisobiga dastlab lieingni eshitganda hushyor bo'linglar har bitta so'ziga nima deyapti o'shanga yaxshilab diqqat qilinglar so'zlarni chaynab tashlashi mumkin yeb tashlashi mumkin umuman aytayotganda lekin siz o'sha signallar orqali bilib olasiz shunda tushunyapsizmi signallar orqali asosiy topib olamiz ho'p demak mana qolgan gaplarga ham yana bir e'tibor berib chiqamiz hurmatli o'rtoqlar mana bunaqa gaplardan ko'ra meplar qaysir ma'noda qiyinroq ham bo'lib qolishi mumkin sizlarga oson tuyuladi harflar ekan tog'ni o'zi ekan deb lekin bu yerga boshqa narsalarni kirgizib ketish mumkinda oraga tushunyapsizmi mana bu yerda yo'q dayrekchlarni kirgizib oraga sizi chalg'itgan variant qilib berib qo'yadi уже siz bor narsaga chalg'isangiz u boshqa narsa yo'q narsaga chalg'igan odam umuman chalg'ib ketadida shuni hisobiga sodda ko'ringani bilan qaysir ma'noda sizni chalg'itib qo'yishi یکاره درجه ده بروشه میکنیم. مانا باید دیم نوزرن سوزرن ویسترن ایسترن اما یهنده شمال جانوبی غربی شرقی همه میپه بار جده کپ بود مانا باید دیم مانا باید دیم نوزرن بیرد ko'ryapmiz hammasi har xil narsalarni ifodalab ketyapti mana bu yerda ikkita eshik double doors mana buni o'zida ham ifodalab ketyapti mana south street demak janubiy nima ekan ko'cha ekan shu narsani ifodalab ketyapti janubiy ko'cha deb katta ko'cha deyapti umuman olganda mana shu masalan shimoliy ko'cha deyish mumkin mana bu yerda belgilab bergandan tashqari janubiy ko'chani qarama qarshisidagi ko'cha deb man uni aytib qo'yishi mumkin swit stretda uni nimadan bilamiz borib borib signalga taqalaveradi hozir men sizlarga bitta listnin qo'yib tahlil qilib berishim mumkin lekin bu sizlarga deyarli foydasi yo'q chunki meplarni turi ko'p buni o'zingiz tahlil qilishingiz kerak mana shu nechta map ko'rsatgan bo'lsam hammasini listening bilan sizlarga kanalga joylab berishim mumkin ya'ni praktis uchun bemalol ishlashai mumkin demak hurmatli aziz o'rtoqlar mana ko'rib chiqdik Umman olganda darsimiz mana qancha vaqt davom etdi bilmadim yarim soatga bormadi shekilli umuman sizni asosiy e'tiboringiz nimada bo'lsin listening eshitayotgan paytda har qanday listening siz boshqa narsani unuting faqat hayolingiz imtihonda bo'lsin imtihonda bo'lsin va yana imtihonda bo'lsin o'shanda sizni yuqori darajada baho olish imkoniyati yuqori bo'ladi tushunyapmizmi endi sizga yordam beradigan mapda o'sha şey, aytib o'tgan predloglarim va yana demak aytib o'tgan predloglarim yordam beradigan yordam beradigan aytib o'tgan demak mana bu mapda signallari signal so'zlari va mana shu ikkovi umuman olganda hammasi bitta so'z Bunarsa, tayyor, bu narsa sizda tayyor naq bo'lganidan keyin xotirangizda miyangizda endi sizga diqqat e'tibor kerak xolos tushunyapsizmi fe'llarni ham bilib oling aytib o'tgandek fe'llarni tashlab qo'yaman ro'yxatini umuman olganda eng ko'p keladigan fe'llar shular ro'yxatini beraman siz umuman qiynalmaysiz eshitasiz nima deyilyapti o'shanga qarab topib ketaverasiz va men aytib o'tdim notli keladigan gaplar bor ya'ni gapda inkor qilib minus bekor qilibyoradigan gaplarga aldanib qolmang bu sizni aldab qo'yadi topdim deganingiz xato bo'lib o'sha qanaqadir not yoki o'sha inkor yasaydigan so'zlar orqali qo'shimchalar orqali xato bo'lishi aniq o'shanga şe, hushyor bo'ling demak qanaqa savollar bo'lsa komentariyada qoldiring map bo'yicha men sizlarga hozir buni qanday ishlashni yo'nalishini aytishim bu shu faqat shu kerakli so'zlarni yodlab kerakli fe'llarni yodlab va qaysi fe'llarga umuman olganda nimaga quloq solmasdan e'tibor bermasdan tashlab ketishni aytib o'tdim shu lekin bu yerda ortiqcha bir sir asrori yo'qda bu narsani spiker mas bu etra Uh, yo part two bilan part partsemas olti bilan ikki uh, ham bo'ladiyu shuning uchun shu sizlarga yordam beradigan narsalarnm tashlab qo'yaman mana shu uh, kanalga bemalol o'zlaring a'zo bo'lib ko'rib olaverasizlar demak kanalimizni bilmaydiganlar uchun ho bizni kanal qayerda qoldi yani. ekan mana demak mana shu bizning kanal o'rtoqlar mana silkasi Teacher channel bemalol obuna bo'lsangiz bu bo'ladi kerakli materiallar kerakli narsalar hammasi joylab o'tilgan mana bu pastdagi youtube kanalimiz hozirgi videoyimiz ham xudo xohlasa youtubedan joy oladi shu sizlarga qo'limdan kelgan yo'nalishni ko'rsatdim o'sha aytganimdek juda bu halignaqa sirli mahsulotni siri kerakli narsalar hammasi joylab o'tilgan mana bu pastdagi youtube kanalimiz hozirgi videoyimiz ham xudo xohlasa youtubedan joy oladi shu sizlarga qo'limdan kelgan yo'nalishni ko'rsatdim o'sha aytganimdek juda bu haliqa sirli mahsulotni siri o'zida emas uni ishonishida degandek bu qaysidir ma'noda mepni unchalik juda sirli narsasi yo'q faqat siz o'sha signallarni biling fe'llari signal fe'llari signal so'zlari va umuman olganda vaziyatni boshqara oling listening paytida birgalikda keting listening bilan o'shanda nima qilasiz haqiqatda siz, siz? yaxshi natija qozona olasiz mayli birinchi ikkinchi uchinchi sizda yaxshi bo'lmasligi mumkin qilaverasiz bir marta ikki marta bilan listning o'sib qolmaydi azizlar davomiylikda va takroran bo'lishi kerak listening o'sishi uchun bu bir marta ikki martada o'sib ketaversa bunaqada hammani listeningi svonit uh, ko'rganda sakkiz to'qqiz bo'lib ketaveradi lekin bu juda vaqt talab qiladigan narsa davomiylik va takroriy holat ko'p bo'lsa takroriy holat unaqada tez o'sadi endi ham passiv listening aktiv yani listening bor buni xudo xohlasa polniy listening haqida vabinar darslarimizda aytib o'tamiz demak kanalimizga obuna bo'linglar yana mana demak qaratib o'taman level teacher channel Aa, bu yerda siz bemalol xohlagan bir pdf xohlagan qobiliyatingiz bo'yicha nj jfc umuman olganda xohlagan formatingizdagi materiallardan foydalanishingiz mumkin hammaga ya rahmat yana bir bor salomat bo'linglar bo'lmasa bitta layk like bilan podpiska va kommentariya esdan chiqmasin savollar bo'lsa yozib qo'yinglar albatta sizlar uchun qo'ldan kelgancha harakatdamiz xudo xohlasa hammaga rahmat yana bir bor